shommurodovga endi qiyin azmun keladimi Xabi barsen oldiga 3 ta shart qo'ydi messiga yangi vazifa assalomu alaykum millionlar o'yinning ichki va tashqi tomonidagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olamin shomurodov azmun bilan bir jamoada o'ynaydimi xoriji ommaviy axborot vositalarida roma tarkibini kuchaytirish maqsadida zenit hujumchisi serdar azmunni transfer qilish haqida xabarlar tarqalayotgan edi bunga rimliklar skautlarining chempion ligasi doirasida zenitning turindag Juventusga qarshi o'tkazgan uchrashuvini bevosita arenadan kuzatgani ham sabab bo'ldi roma sport direktori tiago Pinto bu masalaga oydinlik kiritdi skautlarimiz yevropa chempion ligasi uchrashuvlarini muntazam tribunadan kuzatib boradi bu biz uchun tabiiy hol albatta lekin romaning azmunga qiziqqani haqida xabarlar yolg'on dedi tiogo pinto serdar azmun joriy mavsumda rossiya premer ligasida o'n bitta uchrashuvda maydonga tushib yettita gol urdi va bitta golga uzatma amalga oshirdi bir necha mavsumdan beri serdar azmunga yevropaning turli klublari qiziqish bildirgan bo'lsada ish aniq takliflar va transferga yetib bormayapti futbol qurib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting yuz bonuslar super keshbeklar sizni kutmoqda kompaniyaga o'tish yo'llagi kommentariyada habi barselona oldiga uchta shart qo'ydi barselona bosh murabbiyi bo'lishi kutilayotgan habi klub oldiga bir qator shartlarni qo'ydi bu haqida diarea sport nashri xabar bermoqda avvalo mutaxassis kok tibbiyot shtabini boshidan qurmoqchi u barsada 25 besh yil faoliyat ko'rsatib ikki ming yigirmanchi yilda iste'foga chiqqan richard prunani yana ortga qaytarish niyatida ikkinchidan habi alsaddagi yettita yordamchisini barchasini yangi ish joyiga ko'rishni xohlaydi shuningdek u rahbariyatda sof vinger bilan shartnoma imzolash kerakligini aytdi manchester City a'zosi Sterling yaxshi variant ammo boshqa nomzodlarni ham ko'rib chiqilmoqda messiga yangi vazifa psj hujumchi lionel messi tizzasidagi jarohat tufayli pajliklarga yordam ber olmayapti biroq argentina terma jamoasi rahbariyati futbolchini dolanyotganiga qaramay uni no, 2022 ming yigirma ikkinchi yilga qatarda bo'ladigan jahon chempionatining saralash uchrashuvida qatnashish uchun chaqirtirdi ma'lumki argentinaliklar o'n uchinchi noyabr kuni urugvay terma jamoasiga mehmon bo'ladi to'rt kundan keyin esa ular braziliya bilan to'qnash keladi saralash turnirining o'n birinchi turidan so'ng argentina yigirma besh ochko bilan ikkinchi o'rinda bormoqda siz eng yaxshisiga loyiqsiz joningiz sog' bo'lsin o'zingizni ehtiyot qiling